To'g'ri, qo'lingni ol, qo'lingni ol. Aka. Sal g'alatiroq bo'laman. Tushiring sal yana. Ha. Стоянка gami? Ha, choyxonaga. Ha, choyxonaga necha soat turasiz bu yerda? Nima farqi bor? Yo, farqi bor-da, bu qonuniy joymi? Bor joy bo'ldi. Necha soat turasiz? 3 soat turaman. Uch Nima soat. farqi bor? To'g'ri kelibsiz, faqat bu yerda kalla o'tiradi. To'g'ri choyxona. Kal bo'lganingizga qancha bo'ldi? Nima farqi bor uni? Farqi bor, mana bu yerga 4 yildan 7 yilgacha kal bo'lganlar kirishi mumkin. 4 yildan oshdimi? Kalligi Ha, 10 yil bo'ldi. 10 yil bo'ldi. Kirsam Voy. bo'ladimi 10 yil bo'lgan? 3 yil ortiqcha kimgadir 3 yillar berish kerak. Bir safar urchat qildim, mayli 3 yilingizni keyingi safar to'lab Ya ketasiz. nima farqi bor? Jim Kal turing. kiradi, kal kirmaydi degan. O, eshitib turing. Sochi bo'lsa kirgizmaysizlar. Mana bitta Stefan to'g'ri. Qarang, endi silliq emas, aka. Bo'tga faqat silliqlar kiradi. Yolla ham o'sib qopti. Qo'lingni ol. Ariroq gapir. Bo'ldi, mana Ket, bunga tushib gaplashamiz. Yo, tushib gaplashamiz bunda. Nima bu прикол mi, nima? Nima qilmoqchisiz? Hozir choyxonaga kechikib kelyapman. Aka. Qo'lingni ol, qo'lingni olib gaplash. Bu yerda temperaturasi borlar kirish mumkin emas, temperaturangiz Nima bor. xohlayapsan? Prankmi nima bu? Nima nima demoqchisan? Qo'lingni ol dedim, qo'lingni olib gaplash. Nima esa? Tegib tashlayapsan. Bor, bor. Normal. Normal bu ukam. O'zi o'tkazib yuboryapsan ukam. Bo'ldi, bo'ldi aka, bo'ldi. Yo, bo'ldi. Qo'lingni ol. Voy yo. Uylanganingizdan keyin kal bo'lganmisiz yoki uylanmasdan oldinmi? Tug'ma shunaqaman. Aha. Tug'ma, qo'lingni ol, qo'lingni ol. Shuncha. Uzr aka. Sal g'alatiroq bo'lamansan san. Telefon- Bo'ldi, bor ishingni qil. Bor Telefoningizni ukam, berib turing, Bor aka. ishingni qil. Telefoningizni berib turing aka. Nima qilasan telefonni? Sherali Jo'rayev. Bir Nima bu? sekundda chiqarib berdi, ko'rasizmi? Yana bunda effektlar bor. 8 konsert Sovet variantini eshitdingsiz? Gulbadan. Reklama. Ya'ni Instagram, TikTok, Facebook bormi? Ha. O'shanda любой videongizni MP3 скачать qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi без подписка.